Depressiya keng tarqalgan ruhiy kasallikdir. Taxminlarga ko'ra, dunyodagi kattalar aholisining 5-7% depressiyadan aziyat chekmoqda. Depressiya erkaklarnikiga qaraganda ayollar orasida ko'proq uchraydi. Depressiya o'z joniga qasd qilishiga olib kelishi mumkin. Yengil, o'rtacha va og'ir depressiyani samarali davolash usullari mavjud. +1 301 760 60 70 bizning WhatsApp raqamlarimiz aziz do'stlar. Va bizning bugungi dasturimizning mavzusi esa bu depressiya deb ataladi. O'ylaymanki, bu so'z sizga tanish, lekin keling bugun sizlar bilan depressiya to'g'risida chuqurroq o'ylanib va umuman bilib olaylik. Depressiya buzilishi bu o'ta og'ir aytaylikki kasalliklardan biri va bu eng mashhur psixologik kasalliklardan biri hisoblanadi. Bu sog'liqqa o'ta katta bir zarar yetkazadi va u uzoq vaqt davom etishi mumkin aziz do'stlar. Nimaga desangiz, juda ko'p mashhurlar ham, hattoki mana biz bilmagan holatda ham ular depressiyaga tushib yurgan, yillar davomida depressiyada yurganini hech kim bilmay yurgan. Bunday insonlarni albatta ko'rish o'ta aytaylikki biz hattoki bilmay qolishimiz ham mumkin. Balkim bugun mening birorta yaqinim, do'stim, dugonam mana shu narsaga duch kelgan bo'lishi mumkin. Depressiya bizning hayotiy turmush tarzimizni umuman o'zgartirib soladi va bilasizmi, depressiya bilan duch kelgan odam bu narsa bilan bu juda qiyin aziz do'stlar. Nafaqat aytaylikki bu tashqi jamoat hayotda ham bunday insonga jamoatga chiqish, ishga borish hattoki eng og'ir sinovlardan biri hisoblanadi. Depressiya bu oilaviy munosabatlarga ham, do'stlik munosabatlariga ham zarar yetkazib qoladi aziz do'stlar. Va birinchi o'rinda hattoki ishda, o'qishga ham eng katta muammolarni olib kelishi mumkin. Depressiya har bir insonda paydo bo'lishi mumkin. Ko'pchilik holatda qanday odamlar bunga moyilligi? Bu albatta zo'ravonlikni boshidan o'tkazganlar yoki birortasini yo'qotib qo'yganlar yoki boshqa bir vaziyatlar ham buni albatta depressiyani chaqirishi mumkin aziz do'stlar. Ayollar ko'proq depressiyaga chalinadi erkaklarga qaraganda. Qarangki aziz do'stlar, Sog'liqni saqlash vazirligi jahon aytadiki, umuman baho berishadiki 40% deydi dunyo bo'yicha 4% odamlar deydi 5-7% dan deydi kattalarda deyapti. Bu 4-6% erkaklar, 6-9 ayollar aziz do'stlar. Bu 70 yoshdan va yuqoridagilar depressiyaga chalinib qolar ekan. Umuman butun jahon bo'yicha 332 million odam depressiya bilan kasal ekan. Ayollar orasida depressiya bu albatta 1,5 dan ham ko'proq erkaklardan qaraganda. Hattoki 10% bu depressiyaga chalinganlar albatta homilador va endi tuqqan ayollar. 2021-yil esa aziz do'stlar, depressiya 727 ming odamning hayotini olib ketgan mana. Ya'ni ular o'zlariga suiqasd qilib kelgan. Bularning yoshi esa 15 yoshdan 29 yoshgador bo'lgan ekan. Xo'sh aziz do'stlar, ko'pchilik aytadiki depressiya yo'q deb aytadi-yu, lekin bu aziz do'stlar juda ham qiyin narsalardan biri. Albatta menda bunday o'zimni o'ldirish yoki hokazo degan narsalar bo'lmagan, lekin men tushunib yetaman qanchalik bu og'ir, qanchalik jamoatga, qanchalik ishga borishing, qanchalik bu senga yuk bo'lishini ham, hattoki sen o'zing tushunmaysan nima bo'layotganini. Lekin faqat shu meni hech kim tegmasa, hech kim menga gapirmasa, hech narsa qilgim kelmayapti, qorong'u xonada faqatgina yotsam deb o'ylab qolasiz. Buning qanday qilib biz ko'rsak bo'ladi? O'zingiz payqab qolishingiz mumkin. Buni boshidan yo'q, albatta davolasa bo'ladi.
birinchidan siz e'tiboringizni bir joyga jamlab ololmaysiz. Ikkinchidan sizdagi bo'lgan o'zingizga bo'lgan bahoyingiz pasayib boradi. Kelajakka bo'lgan ishonchingiz yo'q va albatta ko'proq borada sizga o'lim haqidagi xayollar yoki o'zini o'ldirish degan xayollar va suiqasd haqida o'ylab qolasiz. Uyquning buzilishi va albatta ishtahaning bor yoki yo'q bo'lishi ham va aziz do'stlar, albatta o'zingizning vazningizga e'tibor bersangiz bo'ladi. Qanchalik siz yo'qotganingizni yoki haddan tashqari oshiqcha bo'lib qolganligini. Albatta aziz do'stlar, yana bir narsa borki, bu charchoq yoki kuch yo'qligidan. Chunki depressiya bu shunday narsalardan biriki, insonni harakat qilishiga, afsuski, butun hayotining aytaylikki har bir fazasida qiyinchilik tug'dirib qoladi aziz do'stlar. Bu yerda bilasizmi, psixolog yoki psixiatr faqatgina aytishi mumkinki, sizda qanday darajadagi bo'lgan depressiyadir. Bo'ladiki, masalan, hayotda, insonning hayotida birinchi va oxirgi depressiya bo'lishi mumkin yoki aytaylikki yana qaytib kelishingiz ham mumkin aziz do'stlar. Depressiyani albatta faqatgina psixolog yoki psixiatr aytishi mumkin. Depressiya bu bizning fiziologik sog'lig'imiz bilan o'ta aloqadordir aziz do'stlar, shuni unutmaslik kerak. Agar chunki bizda jismoniy mashqlar bo'lmasa, jismonan biz harakat qilmasak, bu aytaylikki afsuski og'ir ahvollarga ham olib kelib qo'yadi. Depressiya bilan kasal bo'lgan odamlar, afsuski, ular spirtli ichimlikka moyil, ya'ni ular ko'p ichadigan bo'lib qoladi. Nimaga desangiz, mana shu ichkilikning orqasidan sigaret chekish, giyohvandlikka berilish ham inson o'zidagi bo'lgan his-tuyg'ulari bilan kurashib keladi. O'ylaydiki, agar hozir men uyga kelaman, hozir men 100 gram, 200 gram ichamanda, ertaga men bodringdek tetik bo'laman deb o'ylaydi. Lekin o'zi bilmay qoladiki, birinchi 100 gram, 200, 300 va oxir oqibat bu narsa keyinchalik ko'payib boraveradi. Giyohvandlikda ham xuddi shunday. Inson o'zi bilmagan holda mana shu depressiya, stressni pasaytiraman deb, lekin qaytadan chuqurga kirib ketishini. Qanday qilib davolansa bo'ladimi degan savolda, ha, albatta bo'ladi. Qarangki, agar sizda yengil depressiya bo'lsa, sizga antidepressantlarni yozib bermaydi. Faqatgina terapevt siz bilan ishlaydi. Qanday qilib siz bilan suhbatlashadi. Albatta ko'p o'zining aytaylikki davolovchi usullar mavjud bo'ladi. Antidepressantlar albatta faqatgina shifokor yozib bersa iste'mol qilsangiz bo'ladi. Chunki hech bir antidepressant hech qanday bir dorilarni sizga bermaydi ham, sotmaydi ham aziz do'stlar. Shuni unutmaslik kerakki, qanday qilib men o'zimga bu holatda yordam bera olaman deb. Albatta aziz do'stlar, siz o'zingizga yordam berishingiz mumkin. Nimaki sizga xursandchilik olib keladi. Shu bilan hobbi bilan shug'ullaning. Do'stlaringiz bilan, qarindoshlaringiz bilan aloqada bo'ling. Doimiy ravishda fiziologik faoliyatni albatta hech bo'lmasam siz sayrga chiqishingiz mumkin. Albatta o'zingizning kun tartibingizni, uyqungizni ham bir qolipga keltirib qo'yishingiz mumkin. Spirtli ichimliklarda umuman 100 gram, 50 gram ham iste'mol qilishga harakat ham qilmang. Boshqa odamlarga o'zingizni qiynayotgan his-tuyg'ular to'g'risida gapirishga uyalmang. Siz unutmasligingiz kerakki, siz yolg'iz emassiz. Agar siz psixolog yoki psixiatrga muhtojligingizni sezsangiz, murojaat eting deymiz. Biz esa mana shunday asnoda xayrlashib qolamiz.